Katta partiya yukimiz keldi, xudo xohlasa, mana tushirish jarayonidamiz. Assalomu alaykum, aziz vatandoshlar, hurmatli obunachilar. Mana bir фура yukimiz tushyapti. Mana bu tomon склад imiz. Склад am to'ldi. Dekor plus, laminat, dekor panel, гибкий камень, гибкий klinker hammasidan bor. Manzilimizni bir tushuntirib o'tay boshida. Bu yer Taxta bozor, eski mol bozor yo'li. Bu tomon Buxoriy yo'ldan kirib kelish. Manzil Samarqand viloyat, Pazarg'on Jumada. Mana yuk tushiryapti yigitlarimiz. Mana hozir bu yerda стена uchun devorlar обшивка qo'shish uchun dekor plaslarimiz yetib keldi. Mana уже почти tushirib bo'ldi yigitlar. Mana hozir bu yerda ko'rsatib o'tamiz qanaqa fasonlar. Mana e'tibor qilishlaringiz mumkin. Judayam ajoyib. Qalinligi 1 santimetrdan ziyod bu. Qalinligi 1 santimetrdan ziyod bo'ladi. Juda qattiq, mustahkam стена uchun. Va kiyishlari ham juda ajoyib kiyishadi hammasi. Bu yerda keyin потолок uchun ham dekor plaslarimiz bor mana. Потолок uchun ham. Yangi partiyalar kelgan hammasi 3 metr, 3,5 metr, 4 metr hammasi, hamma размер dan topish mumkin. Buni balandligi 3 metr, eniga 40 santimetrlik bo'ladi. Narxlari, boshlanish narxlari 28 mingdan 65 minggacha bor. Bu yerda dekor plaslarimiz. Hammasi mana. Mana bular ham yangi partiya. Laminat deysizlarmi, nima desangiz hammasi shu yerdan topiladi. OSB, mana bunaqa panellar, hamma narsa bor. Hammasi оптом narxda, xohlagan размер da, xohlagan количество da topib beramiz. Pastdagi nomerga aloqa chiqaverasizlar.